Xotin-qizlarning ijtimoiy iqtisodiy va siyosiy faolligini oshirish, jamiyatda ularning rolini mustahkamlash hamda gender tenglikni ta'minlash borasida mamlakatimizda qator tizimli islohotlar amalga oshirilmoqda. Xotin-qizlarga bepul huquqiy yordam ko'rsatish tizimini yangi bosqichga ko'tarish maqsadida Adliya vazirligi tomonidan Gender madad elektron huquqiy maslahatchi platformasi ishga tushirildi. Platforma orqali xotin-qizlarimiz quyidagi yo'nalishlarda huquqiy yordam olishi mumkin: gender tenglik, ayollar huquqiy himoyasi, ayollarga imtiyozlar, oilaviy munosabatlar, oilaviy zo'ravonlik, xalqaro standartlar, gender tengligiga erishish strategiyasi, ayollar uchun ijtimoiy himoya daftarlari, ona va bola salomatligini muhofaza qilish. Platformadagi ma'lumotlar sodda, xalqchil tilda bayon etilgan bo'lib, har bir xotin-qizlarimiz uchun kundalik hayotida dastak bo'lib xizmat qiladi. Xususan, erkaklar va ayollar teng huquqliligi kafolatlari, jins bo'yicha kamsitishga yo'l qo'ymaslik, gender huquqiy ekspertiza masalalari, bola parvarishi uchun ta'tillar, homilador ayollarni va bolasi bor ayollarni ishga qabul qilishdagi kafolatlar, javobgarlik masalasida ayollarga berilgan imtiyozlar shular jumlasidandir. Eng asosiysi, platformada qayta aloqa vositalari yo'lga qo'yilgan. Ya'ni siz o'z savollaringizga malakali huquqshunoslardan onlayn javob va maslahat olishingiz mumkin. Portalning yangiliklar bo'limiga gender tenglik masalalari va ayollarning huquqlariga doir yangiliklar doimiy ravishda joylashtirib boriladi. Agar siz o'z huquqlaringiz va qonunchilikda belgilangan imtiyozlaringiz haqidagi ma'lumotlar bilan to'liq tanishib chiqishni istasangiz, buni Gender madad elektron huquqiy maslahat platformasi orqali amalga oshirishingiz mumkin.